Bu фальшивка-ku bu. Damas yutmabsan-ku sen. Mana shu chiqdimi? Bitta donaga Damas yutishingga ishondingmi? Siz onalarmisiz? Siz ishondingizmi bitta dona mashinaga Damas berishga? Ishondik. Qara, 8 yoshsan, a? San hozir mashina haydolmaysan baribir, to'g'rimi? 10 yildan keyin Damas olib kelsam bo'ladimi? Ayangga berasanmi? Sizga beradimi mashinasini? Bunga Damas berish qiyin, manimcha, aka. Mayli. Rozimisiz bermasa ham? Ha, u nevara rozi bo'lmaydida. Ana, ana, ana Damasing kelyapti, ana. Ana Damasing. Mana hozir bu 10 minut oldin ham shamolmi deylar? Keyin. O'razali va Shahnoza Po'lat. Mana onalarning nomlariga o'tkazib berdik. Mana kupon. Mana mashinani o'g'illarga beramiz. Xarob bo'lsa. Duolaringiz sabab omad quchog'in ochib, davru davronim keldi, yo'qchiliklari qochib. Aslida siz ekansiz mening baxtu omadim, quyoshdek porlab turing boshimdan nurlar sochib, onam, onam, onam.